Ha, Madinaxon idoradaman, kelavering. Yo'q, kelmang, kelmang. Rais, Ha, Tolib. Ergash bedanani dastidan tinchlik bormi yo'qmi? Ishdan charchab kelaman. Ertalabgacha bedanalar uxlatyapti. Yana uxlatyaptimi? Siz chora ko'rmasangiz, o'zim yuqoriga arz qilaman. Tash oldimga hozir jag'ini chiqaraman. Tash! Evenjon, Evenjonim mana. Ay, sayrab qo'y bitta. Ay. Taylor Swift sanab qo'ymaysan. O't. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, ovozlaring sovuq bo'lmay ketsin. Ergash bedana, qo'li qo'shnilaring jalba qilyapti ustingda. Assalomu alaykum. Mani bedanam tayyormi, aka? Aka, kelishilgan 3000. Ishqilib bedana uyaltirib qo'ymaydi-yu. Meni xijolat qiladi. Sayrasi to'xtata olmaysiz. Mashina kasser yo'qmi? Menga qara, Ergash. Hozir bitta bedanani 3000 dollarga sotib oldingmi? 10 milllari ham bor. Men o'zi yoshligimdan bedana ovozini yaxshi ko'raman-da. Ana ertaga pensiya chiqadigan bo'lib turibman. Mana shu ishni menga ham o'rgatsang, ham 3-4 so'm pul bo'lardi. Ham ovoz. Rais bu. Buni ustidan chora ko'rgani kelganmiz. Bedana boqaman deysizmi? Insofinglar bormi? O'ng tarafimda, bu chap tarafimda tursa, menga tinchlik yo'q ekanda. Sen oshirib yuboryapsan-da. Bedanani ovozi kimga zarar qiladi? Bari kimga sen qilib. Sirbatdan qo'y. Shunaricha, Ergash, menga qara, Ergash. Sanlar hali mani sonimga kirmayapsanlar. Xotin, narsalaringni yig'ishtir. Bugun bu mahalladan ko'chib ketamiz. Onalarni ensin. Manga tinchlik yo'q ekanda. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores. Súmale mambo pa' que mi gata prenda los motores.